Mən Şəmşəddinov Həmraz Ataboyeviçman, türlü tədbirkarlıq fəaliyyətləri bilan şug'ullanaman. Şundan bir qismini cəmiyyət transportu rivojlantirish bo'yicha mikroavtobuslarım bilan yönəlişlərdə xizmət göstərəcəyəm. Cəmiyyətimizni qarashli mikroavtobusumuz var idi. Faton rüsumli 2019 yılda olib kelgan. Şu mikroavtobusumuzni yangi mikroavtobuslarga o'zgartirish maqsadida satib, ijaraga olingan mashinamiz bilan almashtirish maqsadida platformaga murojaat qilgan edik. İşimiz platformada qabul qilmaganligi sababli Vazirlar Mahkamasining 501-sonli qaroriga muvofiq turli tashkilotlarga murojaat qildik. Bu murojaatimiz mobaynida bir necha oy davomida mashinamizni almashtirib berishni hech qanday imkoniyati bo'lmaganligi sababli Uzkom nazorat inspeksiyasiga murojaat qildik. Uzkom nazorat inspeksiyasi murojaatimizni hal qilib berishdilar. Bunun natijasida transportlarimizni almashtirdik. Harakat jadvalini tushib, harakatda xalqni muntazam qatnash harakatlarini olib boryapmiz.